Judayam boshlandi. Allohga yo'q ekan deydi, nimaga boraman deydi. Boraman deydi. Men bir vaqtda xolani so'radim, aka xola sani so'radilar dedim. Shtib ayrilmanda. Bir ikkita yo'tal bo'lgan ekanlar, yuraver, yo'rilgan. Yo, beva bola. Nima xushro'y deydi, xushro'y, xushvaqt deyman, xushro'y deydi, qalaysan? Man aytdim, yaxshiman, o'zimni asrab yuribman. Dedim, kasal bo'laman, asrasaman desam, onam shunday deb o'zimni asrab yuribman, qaytib yo'tal bo'ldim deydi. Qachonki asrasang shunday bo'lar ekan. Chiqdi. Do'stlar, to'p o'yindan chiqdi. Nima uchun? Uy, rahmat. O'zim. Bu nima qilyapti bu? O'zidan ketyaptimi bu? Tupoy. Bu do'stlar qo'l bilan Gol. Gol 2-0. Do'stlar, hisob 2-0. G'alabachilar olami ber. Rahmat. Wow. Pas. Past berdik. Yo-mayo. Lekin bular joy bermayapti lekin. Hatto o'ynayapsizlar boka, sizlar g'alaba o'ynayapsizlar-da. Yo. Ushladi. Mollar. Ana. Gol. 3-0. 3-0. Ajeman gol urdi. 3-0. Qani xo'sh. Xo'sh, Kanadadan yana nima kutish mumkin? To'yona futbolmi? Вообще zo'r urganidan qaranglar, darvozadan chiqib ketay dedi. To'g'ri yuray dedi hatto. Yo, o'yin boshlab ketibdi. Nima bo'ldi? Qaysi? Заключительный nimasiga qaraysiz? Tupoy ushladim. Kalanta. Rahmat. Buni ham sana 40 ming, 10 ming qarzim ketilgan. Papashka. Давай, ol manga. Mana sizga. Давай. Tasha. Gol! 4-0. Nima? AQSh do'stlar, menimcha Portugaliya nega AQShni 1-0 ga qoldirganini endi bildim. Ular AQSh dahshat o'ynagan. Avval bitta futbolchini bitta gol urganini ko'raylik. Do'stlar, avval bitta davlatni 5-0 ga qoldirgandik. Bu dahshat qilibdi. Gol. Udek. Давай, manga be. Qani xo'sh. Be. Rem to'pni oldi. Va pas. Hech qaysi yo'q. O yo'q, u pas berishga ulgurmadi. Tugadi. Ikkinchi taym ham tugadi va g'olibimiz AQSh. G'olibim hozir Yo'q. 21. Nima, yaxshi. Xo'sh, kimlar gol urganini ko'raylikchi. Mana. Xo'sh, Tayrelmi 3 marta gol urdi, Agemang 1 marta. Xo'sh, demak, futbol ham tugadi. Tugadi.